hurmatli obunachilar <laughs> mana qirg'iz buqoni rosa semirib tobiga kelib qoldi mana msh qirg'iz buqa mana kuray chiqqan bo'ylari bir <laughs> Bitriveski 600 kg dan kammas, 600 kamemas olti yuz tepasida uzunligini qaranglar <laughs> daxshat o'pgan bir yerda turib boqilgan man tirnoqlar bunisi yotib turgani ham qiynalib qoldi lekin gavdasi kattayu endi semirishga keldi bu ma bundaqa semiri yo'q hali beri mana hozir narigini turgizib ko'rsatamiz qanaqa qilib turishini ko'rasizlar bu ham lekin tayyor bo'i qoldi mana bu turishni qaranglar mana mana turolmay qoladi deganlarga isboti mana shunaqa qilib semirishga kelganda rosa qiynalib qoladi turgani lekin bu hali so'yiladigan bo'lgan yo hali boqiladi bu endi asosiy rejimga o'tyapti bu bir yarimdan baland bo'yi buni ham shu vesi olti yuz kiloni atrofida